Odatda bir qator mehnat va mashaqqatni talab etadigan mirobli kasbi bilan erkaklar shug'ullanishadi. Zebo opani esa buxoroliklar suvchilar sulolasining munosib vakili sifatida hurmat qilishadi. Kasbni tanlashimning asosiy sababi bizani bobolarimiz, katta bobomiz bir 35 yil xil ishlaganlar, undan keyin qaynotam ishlaganlar, xo'jayin ham shu sohaga ishlaydilar. O'g'lim ham ergasi institut o'qiyapti. Bu 4-chi avlod bo'lib hisoblanadi. O'zining shularga ko'rib, shularning yo'llariga juda qiziqqanman shu kasbga. O'shaning uchun suvchilik kasbi bu juda bir oliy janob, yaxshi savobli ish dehqonlar yaratadigan xirmonlarga hosilliga hissamiz qo'shganimdan juda xursandman. Mana 15 yildirki mirobli kasbi orqali elda hurmat qozonib kelayotgan Zebo opaning turmush o'rtog'i va farzandlari ham shu kasbni tanlagani bois uni doimo qo'llab-quvvatlashadi. 2017 yildan beri tuman irrigatsiya bo'limini bosh gidrometri vazifasida ishlab keladim men. Ham suhbatli faqat suv masalasiga. Tejas nimalarini texnologiya bo'yicha yangi zamonaviy chiqibdi. Mana shu masala bo'yicha o'g'il bilan, shu ballarim bilan aytib ishdi bu masalada suhbat qilaman. Mana Xudoga shukr, mana men qatta shukr hech kimdan kam bo'lganim yo'q. Yana bir kasb ovchilik haqida gap ketganda ko'z oldimizda asosan erkaklar gavdalansa-da, buxorolik Iqlima opa bu ishning ayollar ham uddasidan chiqishi mumkinligini o'zi misolda isbotlay olganlardan. Qat'iyat bo'lsa hammasiga erishish mumkin. Avvalo kishida ishonch bo'lishi kerak deydi u. Hobbisi orqali turizm rivojiga hissa qo'shayotganidan faxrlanib. Yaqinda 1 ming dollar grant yutib oldim. Cho'l hududiga ot sporti bo'ladi. Tuyashdi. Undan tashqari ixota tashkil qilamiz. Yurtalarga qo'yilayotgan sandallardan tashqari ularga ov turizmini tashkil qilib berganmiz. Bu narsalarni biz ko'pincha talabdan kelib chiqib qilamizda. Uni orqasi bitta narsa, bitta maqsad bor. Bu ham bo'lsa pirlar yurti, avlolar yurti bo'lgan g'ijduvonimizni dunyo tanilishini xohlaymiz. Ha, cho'l bag'rida bunday o'tovlarni tiklashning o'zi bo'lmaydi. Mohir pazanda, usta tadbirkor Iqlima Jo'rayeva nafaqat ekoturizm, balki gastronomik sayyohlikni rivojlantirishni ham maqsad qilgan. Besh barmoq tashkil qilamiz, baliq tashkil qilamiz, o'zi baliqni ov qilib o'zi pishiradi. Yana ovga chiqadiganlar ovga olib chiqamiz. Bu narsa sezonga qarab yoki har bir belgilangan tartib bilan. Maqsad aniq, muhimi harakat bor. Demak, o'zbekning yagona ovchi ayoli bu yo'nalishda ham yangi muvaffaqiyatlarga erishishiga shubha yo'q. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.